1774-1779 yillarda elchi Elnazar Masud Rossiyaga borganligidan so'ng undan keyin 1795 yilda elchi Eshmuhammad Rossiyaga boradi. Shuningdek 1799 yilda elchi Masumxon Mirza Peterburgga boradi va yana elchilik aloqalarini davom ettiradigan bo'lsak 1801 yilda Eshmuhammad Boy Aleksandr I huzuriga borganligi, 1803 yilda Aloviddin Muhammadning Peterburgga borganligi, shuningdek 1804 yil Orenburgda Buxoro qarorgohining shakllantirilganligi, 1807 yilda G'afurjon Navro'zjon va Mirza Muhammad Sharifning Peterburgga borganligi haqida ma'lumotlar mavjud. Ana endi o'sha elchilik aloqalari ham bu davlat boshqaruvi tizimining bir bo'g'ini hisoblanadi. Buxoro amirligi davlat boshqaruvi tizimi bo'yicha mansablarga kelaydigan bo'lsak, bu mansablar bilamizki, o'sha davlat shakllangandan boshlab, ya'ni boshqaruv tizimi O'rta Osiyoda yoki Mo'g'ulonlar yoki butun dunyoda davlat tashkil topgandan boshlab boshqaruv tizimi shakllanganligini guvohini bo'lamiz. Chunki quldorlik davlatlari, monarxiya, ya'ni feodalizm, undan keyin kapitalizm va hozirgi zamon demokratik jamiyatda davlat boshqaruv mansablardan iborat bo'ladi va bu narsa davlat boshqaruv tizimiga asoslangan mansablar asosida har bir o'sha boshqaruv tizimi o'zini lavozimi yoki boshqaruv tizimidan kelib chiqib davlatni boshqaradi. Buxoro amirligidagi davlat boshqaruv tizimi ham shundan iboratki, o'sha tarixiy manbalar, ya'ni 16-20 asrda o'sha amirlik jarayonlaridagi boshqaruv tizimini ko'rish mumkin. O'sha O'rta Osiyoda Samoniylar davlati eng yirik boshqaruv tizimiga asoslangan davlat desak, undan keyingi davlatlar ham xuddi shu tizimda o'sha davlat boshqaruv jarayonlarini o'rganib, yangi tashkil etgan yoki qurilgan davlatni o'sha boshqaruv tizimini o'zgartirilgan holda shakllantirib borgan. Buxoro amirligi ham 1756-1920 yilga bo'lgan davrda o'sha boshqaruv tizimida ham ancha o'zgartirishlar qilinganligi bu boshqargan amirlardan ko'rish mumkin. Boshida shakllangan Muhammad Rahimbey yoki Doniyolbey davrida davlat boshqaruvi o'sha Ashaybondiylar, Ashtarxonlar davridagi boshqaruv andozalarini davom ettirgan holda davlatni boshqargan bo'lsa, Amir Shoh Murodga kelib davlat boshqaruv tizimiga o'zgartirishga harakat qilingan. Chunki davlat shutirish boshqaruvi agar ketaversa, izdan chiqishi mumkinligi to'g'risida Amir Shoh Murod o'zining yangicha boshqaruv tizimini asoslashga harakat qilgan. Bu narsa o'sha tarixda Mirza Bodiyning Majam al-Arqam, ya'ni raqamlar va rukumlar degan asardan ko'rish mumkin. Bu asar 5 bobdan iborat bo'lib, o'sha davlat boshqaruvi shakllantirilgan yo'nalishga shunday deyilganki, Buxoro amirligi Amir Shoh Murod davrida katta kichik davlat boshqaruv tizimida 135 ta mansablar mavjud bo'lgan ekan. Bu mansablar davlat boshqaruv tizimiga molik bo'lgan mansablar hisoblanadi. Endi Amir Shoh Murodning o'sha 40 alam tizimidagi o'sha boshqaruv tizimini shakllantirganligi, u boshqaruvni boshida o'zi turganligi, davlat tizimida barcha ishlarni mas'uliyatini o'z bo'yniga olganligi, o'sha davlat boshqaruvidagi ijtimoiy, siyosiy, ma'naviy, harbiy boshqaruvda ham o'zining islohotlarini o'tkazganligi bilan tarixda ma'lum. Endi mansablar masalasida yana shunday narsa borki, Ahmad Donish, Sadriddin Ayni va keyingi davrda, mana 20 asrda davlat boshqaruv tizimi va mansablar vakolatlar bo'yicha ilmiy izlanishlar olib borgan ko'pgina olimlarni ham 20-asr, 21-asrdagi asarlardan ko'rish mumkin. Masalan, O'rta Osiyo davlatlar va ularning boshqaruvi bo'yicha Xoliqova,
Shodmon Vohidov va keyingi davrda O'zbekiston davlatchiligi tarixi bo'yicha huquq qo'llanma va darsliklar yaratayotgan Bahodir Eshevni ham asarlarini ko'rish mumkin. Shuningdek, ular asarlarida o'sha nafaqat Buxoro amirligi, balki Xiva xonligi, Qo'qon xonligida ham mansablar xuddi shu monarxiya davlatlarining mansablari mavjudligi va bu mansablar davlat boshqaruv tizimiga ko'ra uchga bo'linganligi, ma'muriy markaziy boshqaruv jarayonlarida o'sha davlat boshqaruvidagi mansablar, harbiy boshqaruvidagi mansablar va diniy boshqaruvidagi mansablarga bo'linganligini ko'rish mumkin. Endi Buxoro amirligi bo'yicha mansablar to'g'risida fikr yuritadigan bo'lsak, qisqartirilgan holda o'sha mansab egalarini ko'rish mumkin. Masalan, Qushbegi mansabi hozirgi davr tizimi bo'yicha aytilganda bosh vazir hisoblanadi. Qushbegi barcha bekliklarni faoliyatini nazorat qiluvchi va poytaxt Buxoroni o'zi boshqarishi haqida ma'lumotlar mavjud. Devonbegi moliya vaziri Ko'kaldosh xalqning siyosatga munosabatini o'rganuvchi shaxs hisoblangan, mansab egasi hisoblangan. Mushrif soliq nazoratchisi bo'lib hisoblangan. Mirshab tungi soqchi boshlig'i, ya'ni o'sha shaharda kechqurungi holat bo'yicha nazoratchi hisoblangan. Dodxoh fuqarolarning arzini ko'ruvchi va o'sha ko'rilgan arzlar amirgacha yetkazib beruvchi shaxs hisoblangan. Inoq farmoyishlarni yetkazib beruvchi shaxs. Miroxor ot ulov ta'minoti bilan shug'ullanuvchi mansab egasi hisoblangan. Dasturxonchi ziyofat uyushtiruvchi shaxs hisoblanib, amirlikdagi o'sha ziyofatlarni tashkil etuvchi va uni nazorat qiluvchi shaxs hisoblangan. To'qsabo amir tog'i sohibi. Parvonachi rasmiy hujjatlar bo'yicha mas'ul shaxs hisoblangan. Sadrlar va mulklarning boshqaruvchilari bo'lib hisoblangan. Shayxul Islom shariat qonunlarini nazorat qiluvchi mansab egasi hisoblangan. Qozi Kalon sudya, ya'ni o'sha butun boshqaruv tizimi ijtimoiy o'sha shariat qonun qoidalari, qonun ijrosi va uning ta'minoti unga munosabat bildiruvchi shaxs hisoblangan. Muftiy shariat qonunlariga asoslanib fatvo chiqaruvchi shaxs hisoblangan. Muhtasib axloq qoidalari nazoratchisi hisoblangan. Endi manbalarda ko'rsatilgan ko'plab o'sha markaziy boshqaruvdagi boshqaruv asosidagi davlat mansablari yoki harbiy boshqaruvdagi, undan tashqari diniy boshqaruvdagi mansablar bo'lgan. Endi umumiy qisqartirib biz boshqaruvni nimasi, aniq nimalarni ko'rsatib berdik xolos. Endi mag'itlar sulolasi davrida boshqaruv shundan iborat bo'lganki, amir va undan keyingi mansab egalarining 4-5 ta oilasi o'zining oilasi bilan arkda yashab, o'sha boshqaruv tizimiga asoslangan jarayonlarni shakllantirib borgan. Kengash Buxoro amirligida mavjud bo'lgan. Bu kengash davlat ahamiyatiga nechog'lik molik bo'lgan masalalar jarayonida o'zgarib borgan. Ya'niki, shunday kengash tizimi shakllantirilganki, 5 kishidan iborat masalalar siyosiy tizimdagi jarayonga qarab etgan va 20 kishigacha kengash a'zolari shakllantirilgan. Bu davlatga molik bo'lgan ishlarning kichik va kattaligiga bog'liq bo'lgan. Shundan kelib chiqib, o'sha kengash tizimini shakllantirib bo'lgan. Kengashda davlatga molik bo'lgan barcha ishlar amalga oshirilgan. 1756-1920 yilgacha bo'lgan davrda, ya'ni Muhammad Rahimxon va Amir Olimxon davrigacha bo'lgan davrda Buxoro amirligi o'sha monarxiya tizimida boshqarilgan, lekin 19